50 плюс juda katta mollarimiz. Vodiy chorva aka. Vodiy chorva sizga kanalga like, подписка bosib qo'yasizlar. Молодец, qori. Mol olaverasizlar. Bo'ldi, молодец, qori. Qo'shing, qori aka, arzuradi mol. Qo'yib yuboramiz, 80 mingdan olasan. Senga berayotgan, menga berayotgan. Assalomu alaykum, vodiy chorva ishqibozlari. Hammaga xayrli tong. Inshaalloh biz ishlarni boshladik. Andijon viloyati Asaka tumanida inshaalloh O'zbekiston bozoridamiz. Hop, hafta kunimizga bugun payshanba bo'ldi. 27 avgust 2026 yil. Inshaalloh akalar, biz sizlarga manfaatli bo'ladigan videolarni tayyorlab boryapmiz. Mana Xunojin arzonchiroq deganlarga Xunojin bozoriga keldik inshaalloh. Sizlarga to'liq qilib yoritib berishni niyat qildik. Akalar, like, подписка bosib, Xudo xolasa video manfaatli bo'ladi inshaalloh akalar. Akalar, Xudo xolasa ro'zg'or bopidan deydiganlarga arzonchiroq, Xudo xolasa sizlar uchun harakatdamiz inshaalloh. Mana yetalamiz sigirlarimiz, xunajinlar inshaalloh. Zotliman, zoti kerak desanglar, zotlilaridan bor ekan, Xudo xolasa. Bormang aka, charchamayapsizmi, tuzukmisiz? Bozor nechi pul qilyapti, nechi pul deyapsiz? 14 million. Aha. Yeb ichishlari hamma yo'g'i chiroyli, oyoq qo'llari chiroyli, yurish turishlari, yurimlari juda o'ta chiroyli ekan. Baqaman, o'zim sigir qilaman deydigan bo'lsa akalar, juda chiroyli. Tuyoqlarini qarang. Ularni ko'chatidan yana bormi yo bitta mana shumi? Bitta shumi? Agar qiziqib, qiziqdim, mana shunaqa mol olaman deydiganlarga nomerlarimiz bor a? Beramiz aka. Nomerlarimizni aytib yuboraveramizmi? 93 93lik 577 577 32 32 25 akamizga telefon qilib, bemalol qolgan ma'lumotlarni o'zlaridan kelishib chiqib olsanglar bo'ladi. Buni 10 плюс bo'ylari. Chiroyli. Yoshi nechida ekan buni? Yosh aka, 5-6 oylik o'zak. 5-6 oylik bo'zak. Rusumdan tushgan aka, enasi bilan aka. Qirg'izdan? Ha, tang'alari ham bor. Qirg'izdan, ha. Ha, uskunalari ham bor. Zoti ham, o'z zoti ham bor ekan. Ha, Xudo xohlasa. Aka, bozoringizni bersin. O, mana zot olaman. Bu novvosmi, xunajinmi bilib bo'lmaydi. Juda parinmas chiroyli ekan. Ishlari zo'r bo'lgan, menimcha, shunga yarashadi. Ana yurish turishlarini, qora akalar, ko'ringlar. Bozorlik qilishyapti. Jonivor. Havas qildim, baqaman deydiganlarga. Hoji aka, nechi pul qilyapsiz? 15 million 250. 15 million 250 siz qilyapsiz, ha? 200 ber. 200. 200. Xudo xolasa 15 million 200 ming so'mga jinni xayri kamini qo'shadigan bo'lsa, bitib ketadigan joylar ekan, Xudo xolasa. 15 million 200 ming so'mga oldim. Shakarjon, yetalayman. Xudo barakasini bersin, deyvering, qo'ying. Ya Alloh barakasini bersin. Ishingizni bilaman. Yordamimizga oladi. Hozir Oyimlarda katta-katta teralar ekkitadi, bular mana oyiga hammasi. Hozir motofilamanlar ekkitib qo'yapti. Qora aka, nechi pul deyapsiz siz? 17 kami bor dedi. 17 kami bor. Bozoringlarni bersin. Mana akalar, Xudo xolasa olaman, sigir qilaman deydiganlarga, Xudo xolasa juda chiroyli mol. Aka, gumoni bormi buning? Yo'q. Yo'q. Gumoni yo'q. Hali novvos ko'rmagan, a? Nechi pul deyapsiz, qora aka? 22 deyapman. 22 xayri kami bor, a, inshaalloh. Oyoq qo'llari uzun. Ha. Qora aka, qiziqqanlarga nomerlarimiz bormi? Bor aka. 88 88lik 990 43 43. 990 43 43 akalimizdan ma'lumotlarni to'lig'ini o'zidan olsanglar bo'ladi. Yeb ichishlariga aka bir hafta 10 kunmi? Dastavkalarimiz bormi so'ragan qiziqqanlarga? Dastavka yo'q aka. Sigir qilaman deydiganlarga tayyor. Olasizlar inshaalloh. Bir yil o'tib o'tmasdan bitta molingizda ikkita bo'ladi, xudo xohlasa. Sog'in sigir bo'ladi. Qora aka, bugunga nechta bo'pti? Bugunga nechta bo'ldi? Bugunga mollarimiz nechta chiqdi deyman? Beshov, ha? Nech pul deyapsiz bularni, aka? 22 xayri kami bor, ha? Mana akalar, xudo xolasa 22 xayri kamini qilib beramiz deyapti. Aka, buqa ko'rganlari ham bormi ichida buni? Unisini bilmaymiz aka. Bunisini bilmaysizlar. Endi olganmiz. Sizlar yeb ichishiga bir hafta 10 kun garantiya, ha? Dastavkalarimiz bormi qiziqqanlarga, aka? Kelishtirib beramiz. Kelishib beramiz. Nomerlarimizchi, aka? Yo'q, nomer ishlatmaymiz. Telefon ishlatmaysiz. Xudo xolasa sizlarga ma'lumot o'rnida ma'lumot. 22 million xayri kami bor. Bu 20 плюс минус. Buqa ko'rilmagan, buqa ko'rilgan hali aniq bu narsa deyish qiyin ekan. O'zlari ham bilishmaydi ekan. Akalar, bozorlar bersin. 100 ming so'm, ha, 100 ming so'm senga birodar. Soatda ketdim. Yomon gapirmadim aka. Nech pulga baraka bo'lyapti? 700 ming so'm. Ertamanga savdo, ertamanga savdo, ertamanda berish kerak edi qiziqqa. Ana shu pulga men sotib olay, xursandmisiz? Nechi pulga berasiz? Boshqa gapiring. Aka, qo'shish hech bola emas, buni sanashi bor. Sanaymizda, sanash. Endi mendan ketdi. Akalar, shunday savdo bo'lyapti ekan, mana xudo xolasa. Реальный savdo. Baylab qo'ysam, pulim aylanib qoladi, dastmaydagi. Xunajin ekanmi? Gumoni bor ekan? Qo'yilmagan. Nech pul qilyapsizlar buni, aka? Aka, qaysi kompaniya? Ha? Qaysi kompaniya? O'zim ham esimdan chiqib qoldi. Vodiy Chorva, aka. Vodiy Chorva. Go'zalligini qaranglar buni. Bor aka, bozor qilishdimi? Sizniki emasmi? Kimdan ekan bu o'zi, qora aka? Mana akalar, xolisi bozorni qilishyapti ekan shu mollar. Vodiy Chorva. Qo'ylar, aka, 120 плюс, xudo xolasa. Yurish turishlari chiroyli. Bor aka, nech pul deyapsiz? Nech pul qilishyapti? Jupiga 30, ha? Jupiga 30 qilishyapti. O'zizchi? O'zizchi, nech pul deyapsiz? Novvos ko'rganmi, ko'rmaganmi? Qisir ekan, novvosi ichi yurganmi? Qisir chiqdi. Ha. Oyoq qo'llari yeb ichishlari zo'r, ha, aka? Mana akalar, yurish turishlari. Tog'am xudo xolasa olish niyat qilib turibsan, tog'a, olamizmi? Olamizmi? Olti kami bor deyapti, g'ayri kami bor ekan. Nechinchi qorin ekan bu, aka? Aka, ikkalasi ham bittadan chiqqan. Ha? Ikkovi ham bittadan chiqqan. Qisir ekan, tekshirtirdim. Qaysi birisiga bozorlik qilyapsizlar, qora aka? Ikkoviga nechi pul? 56 million. Ikkoviga 56 million. Biri 60, biri sigir qilaman deydiganlarga bo'lsa, juda katta mol. 56 xayri kami bor. Juda chiroyli, kattaligini qaranglar. Eng qizig'i yuvoshgina ekan. Odam bemalol borib sotgani cho'chimaydi. Kichkina puldan bo'lmaydi. 1 millionni endi ko'ryapsan, bo'ldi. Qo'shing, qora aka, arzuradi mol. Qo'yib yuboramiz, 80 mingdan olasan. Senga beraylik, menga Ma'lumot o'rnida ma'lumot sizlarga. O'ta katta, gigant. Akalar savdosini qilishyapti. Juda chiroyli mollarimiz. Tayyor sigir qilaman deydiganlarga tayyor sigir. Xudo xohlasa. Bularda 1.35, 1.40 bo'ladi. Minus minuslari bor. O'ta go'zal, o'ta chiroyli. Akalar. Necha bosh bo'ldi bugunga? 41 million. 41 million. 500. Xayri kami bor, ha, qiziqadigan. Xayri kami bor, ha, o'tib beradigan joylaringiz bormi? Oldik. Ha, oldingizmi? 41 millionga oldingiz. Alloh barakasini bersin aka. 41 millionga akalar 1.30 minus mana molimizni baraka qilishibdi. Bunisini ham bunisi jimay kattaroq 1.35 minus minusida qisir ekan. Barakasini qilishibdi akalar.